Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga bugun 2021 Sorento'da obzor qilishga harakat qilaman. Bir chekadan sizlar bilan tekshiramiz, xudo xolisa. Ko'ringlar, ungacha bu yerda Seltos bor ekan. Bu full paketmi bu? Xudo biladi. Keling, Seltos'ni ham bitta aylanamiz albatta. 21 Seltos S turbo ekan bu. Nechta turbo bu? 1.6 turbo, 180 ot kuchi. Yomon emas, ha? Panorama yok. Material sedenalar. Bunun narxi 26.740 dolar. Rangi ham ajoyib ekan. 18 diskalar. Seltos. Bir narsaga e'tibor berdinglarmi? Kia'da ko'p modellari S bilan boshlanar ekan. Sorento, Sportage, Seltos. Keyin Sedona degani bor. Qo'yda Sol turibdi. Nimaga unaqa ekan? Ha, bu Kia'ni bilasizlar, Kia 5. Ko'ringlar, Sportage. Lekin e'tiborimizni bunga qaratamiz. SX. Buni motoridan keladigan bo'lsa, motoriga keladigan bo'lsa, 2.5 litrli turbo, 280 bitta ot kuchi. Bo'lyapsizlar, deyarli 300 ta ot kuchi. 3-chi qator mavjud, albatta ko'ringlar. Вообще orqa farlarni boplagan 20-chi diskalar, xromlarni ponni olib tashlagan. Bu yerda bir qator ko'ramiz. Keling, ichini ko'ramiz endi. Keyless entry bor. Abshukalarga e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli dizayn bo'lgan. Va sedenalarimiz albatta sifatli kojadan. Panorama tom albatta bor. Vahima panorama tom bo'lgan. Keling, albatta tepasiga ham chiqib bir qator ko'ramiz. Dashboardlarimiz ko'ringlar, tarpetlar ko'ringlar. Oho, mana juda ham chiroyli ishlagan. Yomon emas-a? Hozir narxiga keladigan bo'lsak, buni ko'ringlar, oynadagi stikerda o'qiymiz. 41.175 dollar. Aytib o'tganimda 2.5 litrli turbo, 8 pog'onali avtomat garovka. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'ringlar. Zo'r ishlagan. Orqada ham deflektorlar bor. Aytib o'tgandek, mana 3-chi qator. 3-chi qator joy katta bo'lmasa ham, shu yosh bolalarimizga mavjud. Zaryadkani qo'yinglar, ko'ringlar. Zaryadkani shu yerga joylagan. Juda ham chiroyli joylagani. Ha, bu esa mana aytib o'tgandek orqasi. Kelinglar, buni eng qiziqarli taraflardan bittasi 2.5 litrli turboni ko'ramiz. Bu 2.5 litrli turbo yaqinda Hyundai Sonata N-Line'larga chiqadi. 180 ta, deyarli 180 ta ot kuchi. Ko'ringlar, gap bo'lishi mumkin, mashinachi zo'r. Turbo mana orqada joylashgan. Bu turboni tuning siz ham bo'ladi, kattaroq turbo qo'ysangiz, deyarli sizga 310 ta ot kuchini yaratib beradi. Kelinglar, orqa bagajni ham bir qator ko'ramiz. Qatta edi buni, hamma past edi. Ha, mana topildi. Zo'ra baho beringlar. 3-chi qatordan keyin ham ozgina joy bor ekan, lekin sizga 3-chi qator hamisha kerak bo'lmaydi deb o'ylayman. Tushirib qo'ysangiz mana, tuzinglar, joy bor. Mana bir qator salonini ko'ramiz. Orqadan zo'ra. Multimediada albatta u Apple CarPlay, Android Auto, telefoningizga ulanadigan hamma narsa mavjud. Telefoningizni zaryadka ham qiladi. Mani sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Agar mashina yoqqan bo'lsa bitta like, obuna bo'lishni unutmanglar.